Assalomu alaykum, aziz vatandoshlarim, aziz muxlislarim. Mana bu she'rimni xotira etib nomladim. Marhum MMA jangchisi Murod Xonto'rayev va qarshilik Elbek Rahimovlarning porloq xotirasiga bag'ishlanadi. Dildan uchmas bo'lib xotirang qoldi. Senga qasd qilishib gunohing oldi. Sharafga burkangan xur noming qoldi. Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Bugun sen yo'qliging o'rning bilindi. Istirob alamdan yurak tilindi. Sog'inchdan ko'z yoshlar senga ilindi. Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Poyingga hasaddan zahar sochdilar. Ortingdan tosh otib siring ochdilar. Musibat kelganda yilday qochdilar. Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Mag'rur yutug'ingdan kimdir mast bo'ldi. Kimdir shodon kulib, kimdir past bo'ldi. Shirin jonginangga nega qasd bo'ldi? Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Murod Elbek uchun osmon yig'ladi. Onalar, otalar, xalqim yig'ladi. Qayg'udan ezilib do'stiyor yig'ladi. Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Bugun ne bo'lmoqda? To'xta olomon. Xalqimni saqlagin ey Robbim omon. Yoki ko'z tegdimi? Ko'zlari yomon. Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Yutug'ingni ko'rib ko'plar oldi tan. Sen bizning faxrimiz bir jonu bir tan. Farzanding iqboling toliying vatan. Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Qadamlaring poylab qarmoq otdilar. Xatolaring joylab o'qqa otdilar. Qarshingda tiz cho'kib kunday botdilar. Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Ortingdan farzanding qadam tashlaydi. Sen bosmagan izlar gullab yashnaydi. Xotirang qalblarda mangu yashaydi. Erta so'ngan jasur o'zbek o'g'loni. Rahmat. Yolg'izliging bildirma ayol. Bolam deb gul umring daryoday oqdi. Chekkan oh nolangdan falakdan boqdi. Muzlagan qalblarga alanga yoqdi. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Sen gulsan iforga burkanib yurgin. Sen iymon nurlarga cho'milib turgin. O'zingga muqaddas baxt qurg'on qurgin. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Osmonda oy yolg'iz, yerda sen yolg'iz. Oromingni yamlar tunda yolmog'iz. Men yolg'izman debon o'ylama harkiz. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Sen yurgan yo'llardan baraka unsin. Boshingda baxt qushi abadiy qunsin. Hijrondan yig'lagan ko'zlaring kulsin. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Ayriliq o'tidan chekmagin firoq. Mehri gulshan bo'lsin sadoqat chiroq. Har xil xayollarga bormagin biroq. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Ayolni gul bilan urush ham gunoh. Kimlarga aziz u kimlarga gumroh. Robbim yolg'izlarga hamisha panoh. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Ayolga baxt bermagan nomat qancha. Aldanib xo'rlangan, zo'rlangan qancha. Ko'z ochib ko'rgani o'lganlar qancha. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Og'ir kun ketidan yengillik bordir. Ko'z yosh uchun quvonch omading yordir. Eng katta boyliging nomusing ordir. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Hayoting gullasin, rizqing mo'l bo'lsin. Shayton tovog'ingdan yuzini bursin. G'animlar do'st, yotlar qarindosh bo'lsin. Aziz boshkiningda ming dard o'y xayol. Aslo yolg'izliging bildirma ayol. Mehribon ey opam, shirin singilcham. Yig'lamang, kuyunmang, siqilmang hech ham.
sabrlilar uchun ajr berilur har dam. Aziz boshginangda ming dard o'y xayol, aslo yolg'izliging bildirma ayol. Nohaqdan oqmasin ayol ko'z yoshi. Robbim sanab turar yetmas bardoshi. Yolg'izning yoriman derkan sirdoshi. Aziz boshginangda ming dard o'y xayol, aslo yolg'izliging bildirma ayol. Farzanding iqboling toliging vatan. G'amxo'ring mehribon sirdoshing vatan. Kabaday muqaddas malhaming vatan. Aziz boshginangda ming dard o'y xayol, aslo yolg'izliging bildirma ayol. Rahmat e'tibor uchun. Men musofirdan ishlab ijod qilaman. Mana shu yozgan qalb tuyg'ularim sizlarga ozgina yoqsa, men o'zimni dunyoda eng baxtiyor inson deb hisoblayman. Mana bu yozgan yangi she'rim musofirda ishlab, ona izorini so'nggi manzilga kuzatolmay qolgan musofirlarga ataladi. Jamiki hayotdan ko'z yumgan munis mehribon onajonlarga ham bag'ishlanadi. Uyida onam yo'q. Dunyoda eng ulug' qutlug' so'z ona. Bolam deb tuni kun bizga parvona. Mehringni ayamay sochding kuyona. Endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq. Sog'inib borganda uyda onam yo'q. Boshimdagi tojim, jannatim onam, yerdagi quyoshim, borlig'im onam, dunyoda tengi yo'q boyligim onam, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Olis diyorlarda ko'p safari qildim, onamni qadrini shu yerda bildim, tushlarimda sog'inib yuragim tildim, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Hayotdagi ma'no ona so'zida. Borlik aks etgandek go'yo ko'zida, ufori jannatim nurli yuzida. Endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Ishlasang, qidirsang boylik topasan, vafoli yor do'stga shunda yoqasan, oltin kumushlaring kimga taqasan? Endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Xoksorim munis dardkashim onam, omonat mehribon chiroyli onam, yagonam qadrdonim shirin so'z onam, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Onani o'rnini ota bosolmas, oydek porlasa ham quyosh bo'lolmas. Ota yolg'iz uyda nurga to'yolmas, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Alloh nazdida ham buyukdir ona, ko'z oldinga kelar to'lsa paymona, betobliging sessa senga parvona, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Onangni rozi qil, ko'rmagin zavol, bosgan izlarini ko'zga surtib qol, ona mehriga to'y duolarin ol, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Onasiz dunyoda yashamoq qiyin, uyqu halovat yo'q ishingda tayin, ichidagi dardimni kimga aytayin, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Onasiz uylarim huvillab qoldi, suratingga boqib yuragim toldi, nega afsus erta joningni oldi, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. So'zlagan so'zimda ko'zimda ona, ko'zlagan baxtimda taxtimda ona, iqbolim shuorim qalbimda ona, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Onalar o'lmasin, doim sog' bo'lsin, onasi borlarga omad baxt kulsin, ona yurgan yo'llari gullarga to'lsin, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Ey do'st, bu dunyoda hamma g'animat, tiriklik chog'ida qilaylik hurmat, aslo ranjitmagin ko'rmasin g'urbat, endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q.
Ka'baday muqaddas davronim onam. G'amxo'rim, mehribon sirdoshim onam. Joylaring jannatda bo'lsin hur onam. Endi uyg'onmaydi ko'zlari yumuq, sog'inib borganda uyda onam yo'q. Rahmat. Mana yaqinda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan ajoyib san'atkor Sardar Rahimxonning bir videosini ko'rib qoldim. Bekobod tumaniga borib, beva bir ezilgan ayolga, mazluma ayolga uy hadya qildi. Jajji qizaloqlari doim Allohdan so'rar ekan. Qani edi bizning ham qasrimiz bo'lsa deb. O'sha jajji qizaloqlarning orzusini ro'yobini ko'rib, ko'zlarimdan beixtiyor yosh chiqib ketdi. Qalb tuyg'ularim toshib, qalbimda ajib bir satrlar uyg'ona boshladi. Yurak amri. Yetim ko'z yoshida najotni ko'rdim. Silai rahimda mag'firat ko'rdim. Mazluma duosida Allohni ko'rdim. Yurak amringizga tasanno bo'lsin. Uyingiz Allohni nuriga to'lsin. Alloh mag'firati kaliti sizda. Sevinch ko'z yoshlarning rizosi sizda. O'ksigan ko'ngillar nidosi sizda. Yurak amringizga tasanno bo'lsin. Uyingiz Allohni nuriga to'lsin. Ba'zilar qasrni deb qadrini unutdi. O'zini osmon deb yerga qul tutdi. O'zligingni anglash fursati yetdi. Yurak amringizga tasanno bo'lsin. Uyingiz Allohni nuriga to'lsin. Qasrni orzu qilgan jajji qizaloq, yangi uy so'ragan mitti qizaloq, duosi ijobat bo'lgan qizaloq, yurak amringizga tasanno bo'lsin. Uyingiz Allohni nuriga to'lsin. Yetimni boshini silagan sardor, qalbingda Allohning iymon nuri bor. Aslo yo'qolmasin saxovat, sabr, or. Yurak amringizga tasanno bo'lsin. Uyingiz Allohning nuriga to'lsin. Bu izgu amaldan odamlar rozi. Otalar, onalar, mamlakat rozi. Allohim qo'llasin, u bo'lsin rozi. Yurak amringizga tasanno bo'lsin. Uyingiz Allohni nuriga to'lsin. Sizdaylar bor bo'lsin, yashnasin olam. Bu aziz boshkinang hech bo'lmasin ham, o'ksigan ko'ngilga bo'laylik malham. Yurak amringizga tasanno bo'lsin. Uyingiz Allohni nuriga to'lsin. Rahmat. Hamon seni eslayveraman. Yoshligimni eslagan mahal. Xayollarim bersa ham halal, nima bo'lsa bo'lar tavakkal, hamon sizni eslayveraman. O'tinaman qalbga yo'l oching, yo'llarimga ifor gul soching, shirin so'zga aldanmang qoching, hamon sizni eslayveraman. Gunohkordek boshim egdirma, o'zingga chang g'ubor tegdirma, senda yini topmadim dema, hamon sizni eslayveraman. Titrab qolsa nogahon qo'lim, ko'zim o'tmay yo'qolsa yo'lim, sizni deyman ajratsa o'lim, hamon sizni eslayveraman. Baxtli bo'lgin o'zgani sevsang, dildan sevib dildan sevinsang, meni esla qachon sevilsang, hamon seni eslayveraman. Rahmat e'tibor uchun. Bizga shior bo'lsin mehr oqibat. Qalbda yo'qolmasin sevgi sadoqat, boshimiz sajdaga egilsin faqat, umrimiz boqiydir yashaymiz abad. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Mana shu kanal a'zolariga omadlar tilayman. Omon bo'ling azizlarim.